Do'stlar, sizlar bugungi videoda biza sayohat qilamiz. Shuning uchun yetarlicha narsalar olyapman. Да, to'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. O'zbekcha gapiraylik. To'ppa-to'g'ri deymi? Keraklicha ovqat pishiramiz, cho'chqa go'shti pishiraman. Yo'q, biroy. Yo'q, mana Daydibek. Bu Daydibek siri nimada deymi? Uni chunki basharasi tez. Bu tez yuradi. Hozir man sizlarga ko'rsataman. Oyoq qimirlamayapti. Oyoq qimirlamayapti. Narsa yeb yuryapti. Piu! Xullas, menda cho'chqa go'shti bor ekan. Ayirsa to'ying bu yechib ketdim. Men gapiraymi, uka? Bunaqa kattalar gapini bo'lmaydi. Cho'chqa go'shtini nima bo'ladi? Ishana. Yaxshi. Yaxshi. Kamron yaxshi debdi. Men senga aytyapman. Полный сет branya bo'ldim. Hop, gapimni bo'ldi. Bo'lim. Ha? Ayt, давай. Nima deyotganingiz? Men senga o'qlarni solyapman deyman. O'qlarni solyapsan. Ham bor ikkita. Ha, sandig'ing sartarovka qil. Nima bu? Nima bu? Nimasan sen? Nimasan sen? Men misdan emasman. Menga ham nimadir yasab ber. Kiyim. Yalang'och. Men ustimda kiyimim bor, ishtonim. Lekin shapkasi. Opa, sizga zo'r narsa. Senga shapka yarashmaydi. Mana. Yo'q-mu-yo'q. Qopmi? Bir stak narsa zo'rsiz bo'ladi. Yecham, bir stak narsa yetmaydi. Sizga yana podarka sovg'a qilaman. O'zimni narsamga yasam. O'zim narsamga kerak emas. O'zimni narsamga emasmi? Voy. Bu lekin bu o'zimni narsam, mana. Bitta degani o'ldirar ekanda. Qarang, bunga shunaqa. Buni o'ldira olmas ekan. Urun nechi buni? 5. Bundan ko'ra ana yaxshi-ku. Toshli qilichchi urun nechi? Buni to'g'ri. Mendan ham misdan nimadir yasab ber menga. Misdan. Be, kerak emas. Kiyim. Kiyim? Xo'p, o'zimga ishtonimni beraman. Shapka yarashibdimi? Shapka, u misdan shapkani beraymi? Men kiyimlarimni saqlab qo'yaman. Ura. Shapkani menga bering. Musa shapka kiysam, uka. Ha, bitta pechkada pishyapti. Beparvo. Menga shapka kerak emas. Sizga endi ishton yasab beraman. Ishton. Ha, bo'ldi. Nima ismidan chiqardim. Kofta ham ber, musir kofta dedim. Hozircha mana buniki. Yo'q, koftaga yetmayapti. 8 ta kerak koftaga. Ha, pishadi hozir. Loy yo'qotish zo'r yo'lini bilaman. Nima yo'lini? Loy juda ham kam qolibdi. Bir stak qoldi. Bunda shunchalik kam. Yom olish kerak. Yo'q. Unda creeper portlagandi. Это крыса. Это крыса. Shuni degan eshitgan. Это крыса. Это крыса. Mol ko'rgan. Assalomu alaykum. O'lib ketdi. So'rashmoqchi bo'lgan odamlarim o'lib ketdi. Ketdik. Hayvonlarimchi. Metda ham portlabdi, uka. Illitda ham portlabdi. Bor go'shtlarni, shu mendagi bor go'shtlarni. Bu yoqqa tiqay. Hamma go'sht menda. Pishirilmagan. Vuy, mani ot chiroyli. Qara. Bu mani otim. Men otdim. Branjilet esa beraymi endi? Dın. Yes, menga urgan. Man hech narsa bermayman. Qilich yasab beray. Olib kel, anu бронежилет yasab ber menga. Beraman. Ber tez tez. Keldim, ot. Egar, egar. Voy jinni egar esa otga egar. Egar. Kallangga mana ovqatlar pishirishga olib ket. Ha. Yaxshi, men tashiyman. Opa, sizda molni terisi boshqa yo'qmi? Bor, bu yoqqa men tashiyman. Uchta bormi? Ikkita bor. Ikkita yo, bitta mol o'ldirib kelaman. Men o'ldiraman. Mana men tashagan narsalarim bor ekan. Yo'q, tovuq go'sht qolib ketdi. Tovuq go'shtingga. Nima? So'kinyapsan? Tovuq go'shtingga. Jung qolib ketdi, jung endi. Yo'q, men otim qani meniki. Jung mana tiqilyotibdi. Yo'q, olgin. Yerda otma. Bo'ldimi, hech narsa yo'qmi? O, mana rosa. Hozir o'ldiraman men mol. Yo'q, otim sakra. Ha, sakra, sakra, likkilla. Menga kelgan sekin yo'qmi? Men otim endi qanday topaman? Uzoqqa yetib qolsam. Mol yo'q. Mol. Mol, mol. Yaqinroq kel, ovozim yozilmay qolsa-chi. Shuncha baqiryapman, tomonlarim og'rib ketdi. Qilibman. Yo'q, otim sakrama. Bitta uraman, bitta o'q qoladi. Yo'q, otlar bu yerda ko'p ekan. Eshak bor ekan, eshak. Ikkita esa o'tiradigan egar. Men bu yerda qon topdim. Yo'q. Menga. O'zim boraman, o'zim boraman. Eshak sengami? Eshak? Eshak. Mana eshakka o'xshagan otim bor-ku. Ye, eshakka o'xshagan. Eshak. Pishmagan ekan. Biz hali ko'p narsalar. Ketdik, sayohat qilaylik. Ha. Men otim ketib qoladi. Ketdik, ikkalamiz otdami? Yasadingmi? Yasadingmi? Nima? Narsa. Terim, molni terisini bering. Men senga berdim-ku. Bermadingiz. Yo'q, men senga boy bergandim-ku. Ikkita yetmaydi, uchta kerak, bitta temir ham kerak. Men bitta temir. Bitta temir jalk emas. Temir, ha, men oldim. Men shu yerda turib turgan, hozir men mol o'ldirib kelaman. Otimni ikki ko'zing otimda bo'lsin. Endi mol ham chiqmaydi. Otlar qochib ketadi. Men bo'ydoq beni o'ynatib o'tiraman. Kim u bo'ydoq bek? Oq. Daydibekda? Daydibek, bo'ydoq bek. Mol, mol, mol. Daydibek. Daydibek, Daydibek, sen g'it peshin tushirdi. Qiynalyapsan. Ey, tushmadi. Ufish. Jinni, otimga qarab o'tirdim, jinni. Bor qayt. Bor qaytdim. Mazada ot, ay, tushib ketaman, otingizga o'xshagan. Ha? Yo'q, o'tira olmaysan. Mana. Yo'q, tovuqlar. Tovuq o'ldirsa zarar bo'lmaydi. Uy. Nimaga u tovuq bu yerda o'lyapti, o'zasi nariyoqqa uchib ketyapti? Bilmayman. Go'shtlari meni oldimda qolyapti-ku, murdasi katta xolasinikiga ketib qolyapti. Nimaga? Nimaga? Bilmayman. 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 Hech balo yo'q. Qo'y ham yo'q, mol ham yo'q. Tut, uchta cho'chqa bitta joyda. Daydibek bilan men boraman. Mol. Qanisiz? Tushdimi? Bundan ham tushmadi. Qoching, eplolmaysiz. Obunachilar, o'zi videolarimiz qiziq chiqyapti. Yo'q, yo'q, qo'ldiringlar, endi qiziqda. Ay. Oq ot tez yuradi, lekin jon kam bo'ldi. Shu bitta katta minusi. Katta. Qo'y, bitta joyda ikkita qo'y. Qaysi birini? Joyda boya uchta cho'chqa bor. Bir-biriga yopishib turgan. Mana ikkita mol bir-biriga kirib ketibdi ichi. Mana, mana. Voy, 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 topdi. Bo'ldi, tushdi ukajonim. Sana. Bundan ham tushdi. Voy, O'q uchun sakramayman. Tushib ketdim. Yo'q, men sakramadim, obunachilar, men tushib ketdim. Yo'q, men katta kartani ochdim. Men kartam yonimda emas. Ye, men temir topdim. Daydibek. San Daydibeksan. San Daydisan. Sen oldingda portlading. Yo'q, Meni oldimda emas. bilmayman. Qonda lekin. Ko'p yuribdi. Lekin men konga tushganim yo'q. Men kondim. Demak, meni. Lekin men jonim olib ketdi. Bak bo'lyapti. Chunki men bitta life hack qo'llab qoldim. Ha, bitta blok qo'ydingiz oldingizga. Oldingizga ikkita blok qo'y. Qiziqarli qilib aytardim. Men oldimga creeper keldi va men bitta blok qo'yuvdim. Mani Bitta jonim blok. bitta ham ketmadi. Yarimta ketdi. Do'stga. Faqatgina yarimta joningiz cheklanadi. Yo'q. Tapichgan. Agar joninglar yarimta bo'lsa, u usulni qo'llamanglar. O'lib ketadi. Baribir o'lasizlar. Unaqa unaqa. Ведьма bor ekan, ведьма, ведьма. Ikkalamiz bitta konga keldik. Mana shu konda bir narsa bor deb keldim-da. Ey, portladi. Afsuski, menda hech narsa yo'q. Ketdik, chiqdik. Mana факел bor. Yo'qol, chiqdik. Men temirroq bo'ldim. O'zingizga yetarlicha oldingiz. Yetarmas, yetarli bo'lmasa-chi. Yetarli. Otimga bilan jiletiga. Birinchi temirdanmi? Yettita chiqdi. Yettitaga bo'lmay. Yettitaga bo'ladi. Ha, jinni bo'ldingmi? Yasamayman otimga jinni. Nimaga? O'zim temir bilan kiyganim. Unaqa deb Ha, misdan qilaylik, misdan qilaylik. Otimizga. Shunda bizamiz? Voy, videoni yarmi, ha? Yarmidan ko'pi mana shu yerda o'tib ketdi. Necha minut? 11 minut. What the fuck? Ye, mani otim. Ye, uy oldida ekan-ku bu joy. Yetagin, yetak, ya, yettishidan nor. Voy, o'lim, o'laman. Va o'limdan qochma, ukam, o'lim bilan kurash. O'lim sendan qochsin, sha. Mana menda mana qara. Tashvishim bor. O'ldirib tashladim. Skelet o'ldi, trash. Yes, baby. Sen o'lding, trash. Kema! Kema. Ay. Kema, kema. Yaxshi. Bu ishing yaxshi emas. O'ldi. Bitta joning bor ekan. O'zi sakraysan yana. Menga sakrayapsan. Men orqasidan. Oh, menga. Yes, ana. Yo'q, endi bitta creeper o'ldi. Voy, nechi bo'ldi zopa? 15. Voy, mana katta ekansiz. Nechisan sen? 14. Voy, mani jonim bitta. Men omon qola olamanmi? 15 Yo'q, yarim. omon qolaman. 15 butun o'ndan 5 bo'ldi. Otim senga o'tiryapman lekin halovat. Tushib ketib bo'lmay. Men o'ldim. Chunki kavron but. Sani qochib. Hozir sizlarga mana shu yerda bitta faktni aytaman. Bu Nikonni Uxlang. haqiqiy ismi Kamron. Yolg'on. Yolg'on. Alda. Voy, ertalab bo'ldi. Men otimga yasayman. Nimada? Misdanmi? Biz hali beri pishyapti. Ye. Ne yasab bo'lganingizdan keyin ortiqcha qolganini menga bering. Ye. Vau, yasalishni ham bilmaysiz. Ha, bo'ldi, narvonga o'xshamasalar. Narvonni o'zi. Ye. Men ukam uchta kerakmidi? Bering. Mana shunday qilaman, ha, bitta kam qo'ydim. Siz bo'lardi. Berinchi menga yasab beraman. Bering. Bering. Ber. To'y, sen to'y. Ukam, sen to'y. Qani mana. Ya qani shu. Ye, potato tushibdi. Zombidan. Potato. Men otim, men yasama otga o'tiradigan. Otga o'tiradigan yasab bo'lmas ekan rost. Ko'rding? Olib tashlanganiga. Ya otim baxtiga.